Yeyishga narsalar bormi? Yo'q, biza pampers ishlab chiqaramiz, biza yeyishga. Kechirasiz, har xil taomlarimiz bor, nima tayyorlab beraylik? O'zingiz nimadir maslahat bera qoling. Ha, bitta yaxshi er topishni maslahat. Kechirasiz, bizada kotletlarimiz mazali, необычный burgerimiz bor, ichida frilari bor, oddiy sirli burgerlarimiz bor, rice burgerimiz bor, ichida ikkita kotlet bo'ladi. Kotlet yoqtirmayman. Hay, tekin bo'lsa lo'mmi yutasan. Kechirasiz, xohlasangiz klablarimiz bor, tovuqli, mana mangal tovuqlarimiz bor. Voy, yo'q, tovuq umuman yemayman. Ha, tovuq yemaydi, tovuq. Ey, xohlasangiz mana lavashlarimiz bor, danarlarimiz bor, haqiqiy mol go'shtidan qilingan bular. Yo'q, ular rosa yog'li bo'ladi, yog'li narsa yoqtirmayman. Ata kerakda, yog' sizga qiltillab ketdi. Xohlasangiz ananasli burgerimiz bor, ichida sir, asal solinadi ustiga, rosa mazali. Yo'q, shirin ham umuman yemayman. 2 hours later. Man o'zi fast food ja unaqa yoqtirmaymanda. Andan borib gumma yeb qolaman. Rahmat, obora qildim sizni ham. E, пошла на.